Ulug' Tengri taolo otib bilan assalomu alaykum aziz va qadrli televizion ko'ruvchilar. Xabarlar dasturimizga xush kelibsiz. Bugun dushanba 1399-yil sumbul oyining 31-si. Bu soat xabarlar tafsiloti bilan men Muhammad Sharif Razoqiyor Bek TV yoyillaridan. Xalqaro tenglik kuni Javzon bilim yurtida o'rnalgan e'tiforda ulug'landi. Ushbu barnomada bu ularning qator yashovchilari qatnashgan edi. Ishtirokchilar afg'onlar orasida doir bo'lgan muzokaralarni orqadoshlik qilib, tomonlarni tezlikda doimiy otashkesinga qaror qilishlarini istaydi. Javzon viloyatida bir qator nogironlarga bir ijtimoiy nihod tomonidan velchar berildi. Shafaqat ijtimoiy nihodini mas'ullarga ko'ra 50 nafar nogironlarga velchar berilgan. Ayni holda ushbu yordamlardan bahramand bo'lganlar xushlik qiladi. Sarpol viloyatida bir ayol Taliban guruhi tomonidan o'qqa olingan. Polis so'zlovchisining bektiviga aytishicha, Taliban mazkur viloyatning Sonchorak tumanining Tag'oy Xoja mahallasida bir ayolni o'qqa olgan. Bu maqomga ko'ra, bu jinoyat illati hozirgacha ma'lum emas. Taliban guruhi ham bu voqeani hozirga qadar ta'yid va rad qilmagan. Qondoz, Taxor va Bag'lon viloyatlarida Tolib qurollari va amniyat kuchlari orasida yuz bergan to'qnashuvlar oqibatida toliblar zarar ko'rgan. Bu Amerikaning 17-chi qulurdusiga ko'ra, Esangan viloyatlarida ikkala tomon orasida yuz bergan to'qnashuvlar natijasida 50dan ko'proq tolib halok bo'lib va yaralangan. Taliban guruhi bu xabar to'g'risida nazar bermagan. Hozir esa tashqi xabarlar. Belarus jamhur raisining qarshilari o'tgan 6 haftadan beri mamlakat poytaxti Minskda e'tirozli namoyishlarga davom bermoqda. 100 ming nafardan oshgan noroziylar jamhur rais Aleksandr Lukashenko o'z maqomidan iste'fo bersin dedi. Boshqa tomondan 26 yildan beri qudratni saqlab kelgan Lukashenko o'zini saylov g'olibi bo'lganligini aytadi. Media tarmoqlari Iron himoyatida bo'lgan guruhlar tomonidan Bahrayndagi tashqi diplomatlar va mamlakatlar vatandoshlarini tarqir qilish uchun olingan rejalarni qaytarilgandan xabar beradi. Associated Press va Reuters xabar tarqatmanliklarini Saudiya Arabistonining davlat televizionida sirri gaplashgan bahrayndlik maqomlar qalbidan guzorish bergan. Mazkur qarorni to'liq tafsiloti hanuzgacha ma'lum emas, ammo videoga ko'rilishicha polis 9 nafar hujumchini ushlagan. Va Amerika, Hind, Avstraliya va Yapon davlatlari tomonidan tashkil topgan QUAD norasmiy guruhining a'zolari harbiy va tijoriy aloqalarni orttirishlari bilan ittifoqlarni kuchaytirilishini xohlaydi. Hadaf Hindning Orom mintaqasida Chin huzuriga mone bo'lish, ammo bu ittifoqning kelajagi nobeli Amerika va Yapon siyosatini o'zgartirishi mumkin. Aziz va hurmatli televizion ko'ruvchilar, bizning xabarlarimiz ana shulardan iborat edi. Yana uchrashguncha xayr, omon qoling.